Metodni e'lon qilayman ismini. Ismini anglab bo'g'ish adam qo'shildigan bir tarafdan bizar bo'ldigan bir ism bor, shuni e'lon qilay, ya. Bag'aq. Gangnam-sta. Tova. Bu xalq bilan orlashsa texi, orlashmiz texi. Orlashganki mana mushta to'qnoq bola qoldigan gap. Bir kun ochib qaysi bizga berib bo'lar odam bularning. Yedi bir suvatga texi. O işte. Uy! Ben geldim. 2 saat burun telefon qilib qo'yib, endi kelganingiz nimasi? Odam saqlashning tasdiqini bilamsiz, bilmamsiz, savut. Bilmem-ki. Bunu siz haqdadiga yetkizib bildirib qo'ygan emasmi menga? Ha? Uy! Sizda shu paytda Uyey. Şu payda solmaysiz gerçi, vachcha sovuqindek boshqa birsiga o'zgarib qolsam bo'lamsiz? Bo'ladi. Bak obdan bo'ladi. Ha, bo'ladi. Sizga bir kechada 18 yoshgacha qizlarga o'zgarib qolsam bo'ladi, ha? Hey. Baqaram. Bu men kelchi nima ish qildingiz? Elim telefon qilib qo'ydim sizga, yana shu suyungizni chiqarib o'ltiribsiz-ku, ha? Ma vaqt birga berib qoldi, to'yib boramdiq, mamamdiq. Elimni qaysi birsiga boshqa berishni bilmasam, qaysiga basak mushbasiz bo'lmaydigansiz, ha? Elim telefonda shuncha dedim. Bugun Ahmed kam qiziqirdi, burroq bormasak bo'lmaydi deb. Asmalag'chu. Mat, siz ism qilmayman, ha? Mam shu o'y. Bir gap bo'la. Doim tövdeymi. Hozir bu assalomu alaykum bir qatim ko'rishgan odamning hammasiga bog'ni yejib o'tgan deymi? Men o'xsha. Hey! O'ltirsizga yana bo'lmamsiz. Odatni tangan nima ish qildingiz? Mana sizmi ko'ch-ko'y lag'aylab yurguncha aldirg'adan ishtigra kelsangiz bo'lmamdi. Kimsiz shunchalar aldirab ketdi-da? Astagfirullah. Xo'p, men sizga bir haftadan yaqin deb kelyapman. Bir ishxonada ishlaydigan Ahmed ukam ko'nglimiz yaqin uzunlik xizmatchim. Bugun qiz chiqirdi, burroq bantiq bo'lmaydi. Qani baga. Mama. Mana. Mana qarang. Hurmatli Savut, Rabiya, sizlarni qizimiz Fatigulning to'yining aziz mehmoni bo'lishga taklif qilamiz. O'rni childiring restoranida. Vaqti 3 soat Shinjon vaqt 11 da. Vaqtga alaydi, ra'y qiling debdi. Ey, Rabiya deb ketganda, o'zi o'tirib qolgan qizning ismi Fatigulmish, Sat Fatigulni. Xota, xalqning ismining nimaligi bilan qolmay. Bo'ling'a bir chaqqaroq bo'ling'a. Mana men kiyimim kiysam tayyor olma. Sizchu almashtirmamsiz? Mening tayyorligim bo'lgach qattiq tayyor bo'lib qolganman mana. Bunda. Voy to'yga berib boqmagan bichora. Kechasi kiyib yotmabsiz, yaxshi. Shu men to'y boqmagan bitim shuna oldiray ekanman. Bo'ling'a chaqqan bo'ling'a. Siz tarangiz to'y taraf ketmisiz. Siz men tal demoqchimi? Uy, umma bu gapingizcha bunda oldirma o'tirib deyish valla bo'ling'a, chaqqaroq bo'ling'a. Bo'ling. Endi unutib qolmang, bu hisobni olaman. Voy, siz chaqqash bo'lgan bo'lsa, men qat'iy unutib qolmayman, juma. Chaqqan bo'ling'a. Tövdem. Bu eyni degan narsa qaraydigan, upraydigan ish bo'lgan bo'lsa, bizning ma'uydagi eynik teshilib ketdi. Makuyni kim bo'lamdi-ka? Bo'ldi-ka, tayyorligingiz tutdimi? Ma'lumcha. Qarmayli bo'ldi-ka deysiz-ku? Voy, bo'ldi-ku. Yoshga. Qarg'an to'j bo'lmag'idek. Salmatumi? Qarmayli bo'ldi dedingiz. Voy, birobda yarishgan-ku. To'xtab turing, mana.
Maneli qar yopgan bilan kiysam-chu. Voy yoshi, ha, ma yoshidga, obdal yoshidga juma ma o. Mani keysimiz ammo yaxshi. Buni kiysam xotinga o'xshab qolamdim nima? Voy, xotin. Bu xotin bo'lmay. Xotin. Buni ha. İsim geldi. Ha? Da. Hocam, güzel, güzel, xotin benim. Hani keysiniz hocam. Bek. Minna. Bak kıraylıklıken. Bekçilaylıkken bekar çıktı. Gölde ko'p ketdiniz xotin. Endi buni yakshanba kungi Parining balkoniga sunnat to'y qilgan. Astagfirullah. Bugun patakna to'yga ortiq ketdi bu. Ma bo'pti deysam taxa, bo'lmabdi deysam taxa. Ma ishni chiqilib bo'lam bo'lmam degan o'yda. Mana. Pardon. Savut. Ha. Jini mana bir qaraytыңа. Mana demidimmi? Buni keysam siz qaramayotgan ya to'ydi boshqalar qaramdi menga. Ha? Voy, asli maqsad boshqalarni qartishmidi. Onda o yalang'och beraman xotin. Va ko'chada soat qo'lini nimasidan qaraysiz-ga? O'ldirgan sizni gap qilmay Savut. Siz unda degan bilan, to'y degan do'st dushmanning bor edi. Sizlar idarkalik bizim mahallam biroq qoch qapoqdan egizib suzishib. Sizlarning oldida to'zda yasinib basam, sizning yuzingiz, sizning obro'yingiz emasmi? Xotin, qarang. Ma birinchisi xalqni saqlatgan yaxshi ish emas. Eng muhim masala bugun Anikamning qizi Fatigulning to'yi. Ma sizning to'yingiz emas, juma. Siz ne olur shunda o'pkingiz yo'q. Unutib qolibsiz-da. Bizim Azmatjonning sunnat to'yini qilganda 4-8 kep bo'lmagan haq u. Mening ishni o'tib 4 soat o'tirib, bellarim telib, putlarim ushilib ketdi deb qolgan. Shuning uchun bizim aldirmay to'zdek yasinib boramiz. Saqlasin. Biz barcha o'zimiz qilamiz haq to'yini. Ha, seni saqlab turdi ekan. Sen borsan qizni yo'tkamaydi ekan juma. Ha. Saqlab turdi deydi sitta. Acaba mayli qo'yli. Vaqtim bo'sh bijak beribdi hozir. Bir qozon tomoq qilib, qo'saqni to'qlab, oldirmay qo'shaqani barlashiyaga. Yuzgachaning sharaxchi deb to'yga berib, qo'saqni uyda o'qitadigan ahmoq emas, men restoran deymiz hocam. Ha, do'qbagli varasi xato qilganda. Mana o'pkisi yo'q. Aldırgan çekimi qanday qilam surib Voy, nima deydigan sen? Nima deydigan sen? Ma'qul. Allah ya ma'qul. Mush xotinning mushundaligidan qachonlik qarsa, bir to'yga bir qatdan vaqt berib baqmanimni unutmayman. Qachonlik kechikib borgan. Kechikib borgandan keyin, natunish odamlarning qatorida gaz kichikdek o'ltirgan. Savut. Çay sopun tugapti. Qanday qilaman? Xapamay diktir pastni ochib bering. Hey! Ma'qul bu javob aqrab ketkinni. Amsak to'yg'monga satrashgan jug'zi olar. Men nima deydigandim ma'vo, ey! Savut. Xalas, so'g'aqmi? Möldiriye qavatdi. Qo'ngga kiyib olaymi? Yo'qqanda tamam az chiqayavergan. Bakkan bezimni urtiydigan bo'ldi. Astagfirullah. Bak qiz to'y deganlar soat 3da yetib bo'ldi. Hozir ish yerimdan oshdi. Bani saqlab tursam, berib qaydisini bo'z qilib kelayman. Aldırmaydı. Sen bile diri dişmeydiğin basam şu bak. Tezmal kızmaydıgan değil can. Savut. Çay sopunu çıkıp gitipti de. Bu adamlar çok mizaçta kopal olgan bile köğünü bek yaxşı. Ben nimden sana kıpırdı. Sopunun markasını o demepti ben.
Kirdingizmi? Chasupin qani? Toy mana ver çatopunu. Mana ver. Tokuna. Mana çatopunu. Mana. Gel çay. Hey. Bak toyga barsam, sırtı çıksam taklar bak hoşuna kayıp çıktı. To'y buzilib ketibdimi? Hey toy çıyaktı kızı yöntep gitti deymiş. Nimadan baldır yetkigendi? Qizni ayag bilan men oran qalgan haqmi nima o'zami? Hey. Bak biqilib chaqaymi deb ma'qul. Bak saat 11'i çakagan toyga saat 2'de çıkıp bulamısan. Kasını saklapsan da. Ha? Bu sana okşay saat 11'ge yetken toyga tüt verip bulamaydıgan hem yedi bak. Bak burunqula. Vaktin ketdi dep nayı toğru yetken. Sen beklige. Ma'qul. Neme degan ısrapçılık. Neme degan ısrapçılık. Hozircha hamma odam esa restoranda jo'z bo'ladi, to'y qildi, bizni 50 jo'z chaqagan qo'y, chidigan chiqargan sabot. Hey! Ben yemek içmek ne gibi ne kılmayı koyayım. Niye davet kılmış bak ısrapçılık ya. Ma'qul. Ya şu vakt bizi şunç köp nersim ha? Biz daim kaçanlı olsa hem işe tek çıkma bire. Vakti korktum ha dep turamda. Bak kadın kıla vakt altından kıymetle bek doğru etmem. Bekle. Bakmayın ben bana üstüne bak. Özüm tuttu. Bak bir edepten. Parti azası kopçamışıma. Yekile. Tıka bana ya. Yiyecektik canımı desmeye bu da. Hazırca. Ha. Ne vargınımızı tutamsa. To'yga. Bak zaman keçiligi görse. Zaman keçiligi berişte. Zamanı layıklaştıran bana zamanı vakt yutkan şu olsun cuma. Ma'qul. Deb ama qo'shnilar yugurib kirdi ketdik. Bana muşbet. Ma'qul.